Salam qarindoshlar, qanday ahvolinglar yaxshimi? Oldin qatam bizning ma guruhda bir necha Turkiyadagi o'quvchi qarindoshlarimiz bu ayrim menga uchur yo'llab savol so'rabdi. O'shundaq shipirliq tangini og'imiz bati, biroq biz o'quvchi bo'lganki pulimiz yo'q. Shunga bir shipirliq tangini qazdigan yoki topadigan oson yoki bekorlik amal bormi deb. Endi buniki shipirliq tangini topadigandan keyin oson bekorlik amali bor endi. Biroq chatahiri buningga bekorlik bo'lgandan keyin yoki oson bo'lgandan keyin jiq pul topqilmaydi. Shu bir oyda bak bo'lsa $100 dan $500 topqilib bo'lamdi keyin desam, va mayliti $100 bo'lsa mayliti deydi. Bu $100 yetamda Turkiyada desam, chunki men Turkiyaga berib olmadim, xizmat aldirishlarni ishlarga berib olmadim men. Desam $100 hozir Turkiyada shu o'quvchi bolalarning bir oylik tomoqi yetadi bizniki $100 deydi. Bu hayron qoldim bu. Turkiyada qattan taskin. Amerikada bo'lsa ham aytdi ishlayotgan bolalar hozir bir oyda topadi $5-6 ming dollarni. Bir necha og'ayni bolalar bilan yaxshiroq restoranga borsak ham tugaydi. $500 bir vaqt tomoq tugaydi va undaroq oliy restoranga borsak og'ayni bolalar bilan. Biroq $100 Turkiyada o'quvchi bolalarning bir vaqt tomoq yetadi ekan. Shu undaq bo'lsa men agarda $100 bo'lsa mayli, azam bo'lsa, bekorlik bo'lsa az bo'lgan mayli tesh bo'lganda bizning bir oylik tomoq pulga yetadi degandek undaq bo'lsa ma'qul. Men vaqt chiqqanda amalni tepib video ishlab aytib bergandim. Bugun endi shu vaqt chiqibdi, yaqinda xizmat bilan aldashib ketdim. Bugun shanba kuni atigan bo'ldim Amerikada. Bugun shu atigan shanba kuni atigan xizmat bo'lmagandan keyin men xizmat tugab tunugun ishni tugatib bugun shu armiya vaqti ekan shundan vaqt chiqdi. Endi gapimiz kelsak, bu shipirliq tangini bekorlik qazg'ili topqili bo'ladi. Biroq chatahiri yana shu bekorlik bo'lgandan keyin jiq topqilmaydi. Jiq topgan amali bor. Masalan olaylik, hozir yangi chiqqan computer game, uşaq bilan o'ynaydigan o'yini bor computer game bilan. Buni o'ynasangiz, bu yangi chiqqan shipirliq tangini bilan o'ynaydigan gamelar chiqdi. Ondan keyin NFT deb oldingi videoda men so'zladim, ko'rdingizmi NFT ni. Non-fungible token deyini. NFT bilan shu game, computer game'ni o'yinni o'ynab, ashundan bir kunda $20 topqili bo'ldi. Bir oyda $1,000 $2,000 topqanlar bor. Hatto ba'zilar shu kunlik game o'ynab o'zining turmushidan qadayotganlar bor. Biroq uniga chatahiri shu o'quvchi bolalar qilolmaydi, chunki o'quvchi bolalar buni shu dash uyamsinmaydi, buni kun vaqt chiqarib uni game'ni o'ynab olmaydi. Ondan keyin yana bir xil Bitcoin qazg'an amali bor, u bo'lsa shu kompyuterda kino ko'rgan gap. U kino emas, ashtaq iloni va bir xil shu maxsus ashtaq ilonni pul beradigan ashundaq videolar bor. Videoni ko'rib o'tirib, uni ichida ilonlar bor, ilonni ko'rgach, ashning savolga javob berib, ashni qarab o'tirib, ashni qarab o'tirib, kunda shu 8 soat to'xtamay ashni kino ko'rib, ashning savolga javob berib, ondan keyin undan shu shipirliq tangini qazilib bo'ldi. Undan shu chaqamas bir kuni $20 topqilib bo'ldi. Ondan keyin yana bir xil bor. Surveying deb. Surveying degani masalan bir torda shu bularning maxsus tori bor. Aşağı kirib ularning materialini siz ko'rasiz. Chuqur buni inglizcha yaxshi bo'lmaydi. Ingliz materiallarni ko'rib siz uniga fikr berasiz. Materialdan keyin. Ondan keyin savolga javob berasiz. Javob to'g'ri berasiz. Ondan keyin sizga shunday shipirliq tanga beradi. Onamda ba'zi alqadak masalan ba'zi shirkatlar bor. Uningki ba'zi mollarini yoki ba'zi narsalarni shu sizga shu xerdani o'rnida sizga avatib beradi. Siz uni ko'rasiz, uni tekshirasiz. Ko'rib bo'lgandan keyin uniga fikr berasiz. Uningki so'rgan savollarga javob berasiz. Ularning imtihonlari bor, uning imtihonlarining javoblarini o'tasiz. Ondan keyin shu ashlarning materiallarini to'liq, ashlarning mahsulotlarini bazalashdan burun bular sizga ashunday bir narsalarni xerdani o'rnida sizga fikr bergizdi bular. Siz ashada o'tirib inglizcha yaxshi bo'lsangiz materiallarini ko'rib, uningki imtihonlarini savollarga javob berib, imtihonlarini o'tib, ondan keyin imtihon emas qadar sizga shu savolni bir savollar vashining javobini berasiz. To'g'ri bo'lish kerak, to'g'ri bo'lsa endi qayta ko'rib, endi to'g'ri javob berasiz. Ondan keyin uni fikr berasiz. Ashunda qirib, ashunda shu o'tirib kunda shu uyda o'tirib, uningdan pul topqilib bo'ldi. Biroq bizga kelsak, endi mening deyotganim
Türkiyədə oxucu balalarga öyrəniş qılğan bolğanlıq vaxt yox. Şu kompüterga qaşlaplı qo'ysiz, 24 saat o'zi mangıdı. O'z ishini qilaverdi. Shifrotangini o'z tepaverdi. Oxirida yoki 15 kundan keyin tangini yig'ib siz uni yoki PayPalga yoki bankniki kredit kartga yoki vizaga yoki debit kartga urib hashansini buldimdi. Unda başlandık qilsa, hozir qo'rqyapman oz qilib ishimizga kiraylik. Birinchisi, siz CryptTax degan birni bossiz. CryptTax Miner, mana bossiz. CryptTax Miner. Buni ham kompyuter qashlab, bundan pul topsiz endi, bekorlik. Jiqilib qolgan, yana deganim buningda meni bilgan demoqchi o'g'limda bilgan buniki bekorlik topilgandan ish qilmaydigan qashlab qo'yish topilganda 5-6 xil usul bor. Keyinchi yangi usullar bosib chaplab qo'yman. Biroq buningda jiqilib topib qolmaydi, chunki bekorlik bo'lgandiki 1 oy bakoshi $100 birsidan ana topib qoliblar. Hamini ras birsidan emas, hamini qo'shsak oran shu 1 oyda $100 topib qoliblar. Agar uni ko'paysiz hamda bir kompyuter bir bo'lsa, 10 kompyuter bo'lsa shu $1,000. Bir ko'paytirishdan bu oson emasmi ko'paytirishdi? Chuqur uni boshqa bir IPO o'xshamagan kompyuter qilishing kerak. Shunga buniga jiqib topib qolmaydi, boy og'inlar bo'lsa, boy qarindoshlar bo'lsa, $100 ko'zi qaramaydigan, $100 ko'zi qaramaydigan bo'lib qolsa, bu vaqtni isrof qilib buni ko'msaning bo'ladi. Bu endi shu bahvosiz bir oyda $100 shu dollargacha orliqda ahvolga qarab, o'zining kompyuterining ahvoliga qarab bo'ladi bu. Ashta hisob qilib bo'ladi. Agar boy og'inlar bo'lsa, $100 ko'zi qaramasanglar, buni ko'manglar vaqtni isrof qilmasanglar bo'ladi. Men endi Turkiyadagi o'quvchi bolalarga, chunki ota-onasi vatanda bo'lib turmushdan qiynalib qolgan yoki o'qiyman deb xizmat vaqt chiqmagan bolalar bo'lsa, buni qilaman. Shuni olib deb qo'y. Bu endi shu qanday chiqmay kompyuter qashlab qo'ysanglar, o'zingizga topilgan pul ma'lumdi. Birinchisi CryptTax Miner. Buni bosinglar. Buni bosgandan keyin bu yerda download CryptTax deb buni bosinglar. Download degimiz tushirish degan gap. Buni tushirish, buni bosinglar. Buni bosgandan keyin planning so'raydi, nega bosib bo'laverdi, qarimiz yo'q. Save degan ma'ni bosinglar. Endi bu tushiryotdi. Bu tushirish jarayonida men sizga bir narsa tushuntirib qo'yay. Bu tushirish jarayonida agarda sizning kompyuterda virusni o'ldiradigan app bo'lib qolsa, bu tushagizmaydi. Buni tushagizmaydi. Buni tushirish uchun cho'qim shu meni besib, shu appni yo'q qilsizlar yoki to'xtatsizlar. Meniki Kaspersky degan xatni, Kaspersky Total Security degan xat bor. Ya shu app bor. Bu app degimiz qanday virusni yuqtirmaydi, virusni o'ldiradigan. Bu Rusniki eng yomoni shu ham hozir. Ruslarning virusni o'ldiradigan appi. Buni cho'qim to'xtatsizlar yoki o'chirsizlar. Men to'xtatib qo'ydim. Buniki Kasperskyni meni besiblar. Bu yerdan yana pause deymiz. To'xtatib bo'ldi. Yani bastan to'xtaydi. Ani sizlarniki ya'misi exit qilsanglar biroq yo'q bo'ladi. Sizlarning aşağıdan bir şeyden besib, bir şeyden 10 taradan besib, mouseniki 10 taraf bassanglar bir şeyde chiqadi yoki to'xtatish yoki o'chirishga chiqadi. O'chiritib, anadan keyin men appni tushirinjimi, bo'lmasa app tushirmaydi. Hozir app tushib bo'ldimi? Tushib bo'lgan kam turibsin. Aniki biz mayada kiraylik. Mayada bu maqsad bu yerda hozir siz bir account hesabda bilan ochasiz. Chunki hisob ochmasiz bo'lmaydi sizga. Hisob ish uchun masalan bir hisobni ochaylik. Bir email account hisobda bilan ochaylik. Masalan, qolgan Gmail, chuqur Gmail bo'lish kerak bu. gmail.com. Hozir bir o'g'il ambisning Gmail adresi bo'lgandi. Agar Gmail adres bo'lmasa, men keyingi video vaqt chiqib qolsa, keyingi video shular bir qanday Gmail akkaunt ochganlar. Meningcha hamma uyg'urlarning Gmail akkaunt bor. Bo'lmasa cho'qim echinglar birini. Agar bilmay qolsanglar, men keyinchi vaqt chiqqanda yana Gmail akkaunt qanday ochganlar birini videoni bir ochay. Pasportdan birini kirgizinglar. Bunda anaga pasportni yana bir o'xshash pasportni yana bir kirgizinglar. Anaga accept deb registerni bossanglar. To'g'ri, mana bir xato qilgansiz, boshqa o'ylab qo'yamsiz. Masalan, Istanbul deylik. Istanbul 2022 deb bosaylik. Bunda email bor deylik, masalan, Gmail bor deylik. Register. Bani o'zim birini kirgizay, bekorni keyin topolmay qolmayman. Agar so'rab qolsa.
kirgizib, mana besib register qilsizlar, register deymiz, yangi hisobni ichish degan gap. Yangi hisobotni ichish degan gap. Buni baslar. Basqandan keyin sizning buniki bu men kirib qoldi bunaqa. Bunda mening bunda Gmail yo'q deb buni kirib ketdi bunda bu. Buni chiqirib o'taylik, mening buningki. Bunda Gmail yo'q. Meningcha bu Gmail bo'lgandan keyin cho'qib sizlarga Gmailga bir email yo'llaydi. Buni confirm qilish uchun, confirm uyushni deymiz. Confirmni uyushni deymiz. Cho'qim buni nimda buni confirmga uyushni deymiz. Google Translate. Hozir yaxshi ism kelmaydi. To'g'ri ism kelmaydi. Men Xitoyning virus chiqib mening tutish qobiliyati biroq yo'qyapti. Hozir men shunda jonas unutib ketdim hozir. Hep. Aramda bo'lgan Xitoylar. Jazmlashtiring. Ism keldi. Voy, mushni topolmay yuribman men. Jazmlashtiring gap. Shundan siz cho'qim mushu emailga bir narsa avatidi. O'sha emailni ochib, bir jazmlashtirish kerak. Hozir men kirib bo'lgandan keyin, masalan, hozir menikiga kirib bo'lgandan keyin, endi miyadan mana download, miyadan tushiraylik buni eng yaxshisi. Buni ichiga bu yerdan tushirib endi buni qachilaymiz. Chunki men buni tushirib qachirib bo'lgandan keyin men buni eng yaxshisi men buni miyadan tushirajman, bekordan keyin juda chiqmasin. Men buni ko'chirib bo'lgan o'zimnikiga. Ben üzerine login kiraveray bo'lmasa because sizlar tushunmaysizlar buni. Meningki mau. Channelni qanday qilamiz? Ashda akkauntni bilan ichib tursizlar. Ichib bo'lgan ancha kirsizlar. Andan keyin kirgandan keyin men qolganini davom so'zlayman. Hozir men ancha kirmasam because keyin chatoq chiqadi. Bahpi numarını kırıksızlar. Ma accept diye mana basılan. Çokum bunu biz şuna gerek. Taxi. Okay, bu mu taxi. Buna register qilib qo'ygan to'g'ri. Men buni login qilishim kerak endi, login. Bu siz mana ko'msan bo'ldimi? Bayanqi ya keldi soldirib. Shu yerdan boshlasangiz bo'ldi. Bayanı bishda uni buni qashlab misha keldik shunaqmi? Keldik endi davomini misha yerdan boshlaymiz endi. Yani boshlab buni download deymiz, mana tushirish, buni bosinglar. Buni tushirishlar. Xalqiga tushirishlar, ne bo'lsa mayli. Bayam degandek virus o'tirgan app bo'lsa o'chirishlar, to'xtatishlar. Shularni tushirib bo'lgandan keyin andan keyin buni openni bosinglar. Open deymіз ichish yoki bo'lmasa ichib bo'lgandan keyin buni mangdirishdan gap. Buni hozir mangdirib, hozir buni qachlayotdi. Ama snap bakantim, $8 tepdi hozir bir hashga to'ldi deyman. Qachlayotdi hozir. Qachlab bo'lguncha men sizga bir tushuntirib o'rgashtiray, vaqtni tejayli. Bu Cortex degani qanday narsa desanglar, bu shu. Qachlab bo'ldimi? Okay. Qachlab bo'lgandan keyin miyadan endi mashadin buningga ichi kirdik ekansan. Bu email adres deganimiz, yana email adresini bosayli. Well.com Bahpi numarini kirgizsizlar, kirib bo'lgandan keyin sign in bosinglar. Qachlamabdi. Qachlab bo'lgandan keyin
Bu qashab bo'g'icha men tushuntirishtiray, endi vaqt natijali. Bu qanday narsa deganda, bu Cortex degimiz bu Bitcoin'ni qazidi bu. Bu bekorlik emas bu, Bitcoin'ni qazidi. Bu qanday qazidi desanglar, sizning kompyuterdagi CPU, ya'ni CPU dediğimiz kompyuterning yurigi qanday hisoblagan shu. CPU-ni ishlatib qazidi, anadagi kompyuterdagi GPU bo'lsa, GPU ya'ni ma'lum o'sha balniki game o'yin o'ynaydigan bir kart bor ichida, kompyuter ichida. Shuni ikkisini birisi CPU-ni GPU-ni ishlatib bundan kan qazidi bu. Bu kompyuterlar yaxshi bo'lsa, jiqraq pul topadi, kompyuterlar tez bo'lsa. Kon kompyuter avjiga ketgan kompyuter bo'lsa, 10-20 kompyuter bo'lsa, jiqraq pul topolmaydi. Hozir saltib ko'rsatmaslikka, mening kompyuterim 2012-yil olgan kompyuter, hozir shundan 10 yil bo'ldimi? 10 yil burun olgan kompyuter qancha pul topadi, men sizga ko'rsatib qo'yay hozir. Hozir bu qaraganda endi mengvatadigan qilib turadi, ya'ni mengvatga o'xshaydi. Mana full statusni mana basaydi. Bunu nima chiqadi deb o'ylasanglar. Okay, buni besib, okay, ana besib, yana shu bayqadagi shu emailni kirgizgansizlar. Ondan keyin qashlab bo'lgandan keyin ayniqsa men bilan menga erishmanglar. Qashlab bo'lgandan keyin mana besinglar. Buni besib bo'lgandan keyin men keladi ekan. Yana o'xshashlar. Shu mushuni hisobotni ochgan emaildan kirib, buning hisobini ochgan sizlar maxfiy nomeri bor, o'zinglar bergan. O'zinglar yasagan. Shunda maxfiy nomer bilan buning ichiga kirsizlar. Loginni baslan. Kirib bo'lgandan keyin, ana bu yerga kelgandan keyin bu yerda qanday pul topganini qanday bilasizlar deganda hardware meni bassanglar. Hardware deganimiz shu kompyuterning o'zining yumshoq detal emas, qattiq detal. Qattiq detal.